Hamzin aka. To'lov qiladigan kupe chiqaravering, aka. Bo'ldi, hozir. 95 kilo ekan, o'zi yoravering. Hozir. Aytmaysanmi? O'lim g'ashti. Elaki tepaga zo'rg'a chiqib ketdilar. Zo'rg'a chiqib ketdi. Shu tepalik qanaqa tortib Yetmam bo'lmadi-yu maniki. O'zi tortib oldimi? Kim? Tepaligi chiqyapti. Pastlikdan tepaligi chiqib ketyapti. Men bitta anaqa bilan bormasdim. Razgon bilan. Razgon mana. Yo, yadim Ha, o'tda, o yarimni qolib ketasan, keyin qo'lingdan mundoq borasan. Tros trolga tegmaydi, mumkin emas. Pastroq. Yo'q. Tepalik ko'rinyapti. Ishlamasangiz ham mayli. Просто bir xil mana tros rol ushlab degan joyni ko'rsatib beramiz. Teskarisini qilmagin, Avtomatik to'xtatadi. O'tiring. Qaranglar ey. Bo'pti, rozi bo'l. Yo'q, oyog'ini ko'tarasiz. Bahri, ey. Yurib ketmadingiz-da.